Bir zamonlar Amir ismli yosh savdogar bor edi. Bir kuni u chiroyli bir qizni yoqtirib qoldi va u haqida surishtirmay tezda unga uylanib oldi. So'ng u yaxshi bir uyni ijaraga olib, u yerda yashay boshladi. To'ydan so'ng Amirning xotini g'alati qilib chiqara boshladi. Ovqatlanish paytida ovqat yemas va Amir qancha yalinsa ham ovqatdan yuz o'girar edi. Amir bunga tushunmasdi. Bir kuni Amir uning yoniga bordi va unga ovqat yemasa zararli ekanligini tushuntirish uchun rosa harakat qildi. Lekin u tushunmagach, unga shunday dedi. Nega ovqat yemayapsan? Nega bunday o'zgaryapsan? Ovqat yemasang kasal bo'lib qolasan-ku. Lekin u Amirga javob qaytarmay ortiga qarab ketdi. Shu zaylda 10 kun o'tdi. Amirning xotini ovqat yemasa ham u o'zini yaxshi his qilar va hech ham charchamasdi. Shu bilan Amir undan shubhalana boshladi. Shunda u nega u bunday qilayotganini bilish uchun uni kuzatmoqchi bo'ldi. Shunda Amir qulay fursatni poylay boshladi. Bir kuni Amir xotinini kuzatmoqchi bo'lib, o'zini uxlaganga solib oldi. Yarim tunda Amirning xotini sekin uydan chiqib ketdi. Shu zahotiyoq Amir unga bildirmasdan ortidan ergashdi. Xotinining qabriston tomonga ketayotganini ko'rib, Amir qo'rquvga tusha boshladi. U yerda allaqachon bir nechta arvohlar o'tirishgandi. Xotini ularning oldiga borganida, u arvohlar bilan salomlashdi. Shu zahotiyoq Amirning xotini ham arvohga aylandi va ular bilan qo'shilib devordan sakradi. Buni ko'rgan Amir hammasiga tushunib yetdi. Xotinining har kuni ovqat o'rniga o'liklar bilan oziqlanayotganini ko'rib, Amir sira ham ishongisi kelmasdi. U qabristonda qo'rquvdan biroz o'ylanib turdi va shunda nima qilishni bilmasdan uyga qaytish kerakligi haqida o'yladi. Xotinining arvoh ekanligini bilgach, Amir uyiga qaytdi va hech nimani ko'rmaganlikka olib uyquga yotdi. Lekin u uxlay olmasdi. Biroz vaqtdan so'ng xotini uyga keldi va tinchgina uxlashga yotdi. Ertasi kuni ovqatlanayotganida Amir uni so'roqqa tutdi. "Meni pulim istagan narsangni olib yeyishingga yetadi. Nega tunda qabristonga boryapsan? Men bunga sira ham tushunmayapman." Erining gaplarini eshitgan haligi arvoh avvaliga biroz o'ylanib qoldi. Arvoh xotinning jahli chiqdi va uni siri haqida bilib qolganligini angladi. Shu zahotiyoq u suv olib kelib, suvni Amirga sepdi. Shunda Amir ichga aylandi. So'ng u yerdan tirik qolish uchun qochib ketdi. Begona itning yugurayotganini ko'rgan boshqa itlar uni quvalay boshlashdi. U it boshqa itlardan qutulish uchun oziq-ovqat do'koniga kirdi. Do'kon egasi mehribon odam bo'lganligi uchun u ko'cha itlarini quvib yubordi va it ko'rinishda kelgan Amirni saqlab qoldi. So'ng it bundan xursand bo'lib, dumini likillatib, sotuvchini atrofida erkalana boshladi. Bu it sotuvchiga yoqqani uchun uni o'zi bilan olib qolmoqchi bo'ldi. Bir kuni bir qari ayol o'sha do'konga tashrif buyurdi va xariddan so'ng sotuvchiga tanga tutqazdi. Tangalarning biri qalbaki ekanligini bilgach, ularni qaytarib berdi sotuvchi. Bundan so'ng ayolning jahli chiqib, qizarib ketdi va sotuvchiga jahl bilan tikildi. Shunda sotuvchi ayolga qarab, shunday dedi. "Xonim, jahlingiz chiqmasin-u, lekin bu qalbaki tanga. Boshqalarga ko'rsatsangiz ham shunday deyishadi, hattoki mening itim ham." Shunday dedi sotuvchi ayolga qarab. "Qani ko'ramiz, seni itting tasdiqlay olarkanmi yoki yo'qmi?" Shunday deb, haligi ayol hamma tangalarini yerga sochdi. So'ng it qalbakisini ajratib berdi oyoqlari bilan. Shundan boshlab, sotuvchi itni hammaning oldida maqtay boshladi. Ba'zi odamlar buni sinab ko'rishmoqchi bo'lishdi. Ular qalbaki va chin tangalarni aralashtirib, uni sinovdan o'tkazishdi. Qisqa vaqt ichida hamma bundan xabar topdi. Qishloqdagi hamma odamlar itni sinovdan o'tkazishdi va it ham ularning sinovidan
muvaffaqiyatli tarzda o'tdi. Qishloqda hamma u it haqida gapira boshlashdi. Hatto Fatima ismli qiz ham bundan xabar topdi. Bu yerda birga borligini anglab yetdi Fatima va o'sha do'konga bordi. Itni obdon kuzatdi va sotuvchidan uni olib ketishini so'radi. Fatima itni uyiga olib borib, sehrli yog' tayyorladi va uni itga sepdi. Shu zahot yog' haligi it Amirga aylandi. Shundan so'ng Amir Fatimaga hamma voqeani aytib berdi. Amir Fatimani shundan so'ng uyiga olib bordi va ular uyiga yetganida u xotinini ko'rdi. Shu paytda xotini nima qilishni bilmay turdi avvaliga. So'ng Amirga tashlanmoqchi bo'ldi. Tashlanmoqchi bo'lib turganida Fatima shu zahot yo'q sehrli so'zlarni o'qiy boshladi va sehrli yog' tayyorladi. Va bu yog'ni arvoh xotinga sepdi. Shu paytda arvoh xotin mushukka aylanib qoldi va qabristonga qochib ketdi. Amir esa Fatimaga uylanib, baxtli hayot kechira boshladi. Shunday qilib Amir arvoh xotindan qutuldi. Please watch and subscribe to our channel and don't forget to tap the bell icon. Thank you.